Assalomu alaykum, подписчик lar. Xudo xohlasa, bugun videomiz yana Cobalt bo'ladi. Oq rangda. Avtomat коробка, ballonga kelsak, ballon 100% paket, mana. Zatlar bilan turibdi, toza qo'ygan ekan. 3 kun bo'libdi qo'yganini. Mashinaga kelsak, шумка urilgan. So'ng защита lari bor, 50 50 nedan urib qo'yibdi. Evakor полик lar bor, qimmat чехол lari bor, do'stlar. Пробег i 99 885 km yuribdi. Мультируль lar netilgan, magnitofon qo'yilgan. Sony qimmat magnitofonlardan, konditsioner, avtomat коробка, do'stlar. Mashinamiz 100% tayin. Чехол i hamma zoti bilan beriladi. Qanday bo'lsa shunday olasa, печалка ham qo'yilgan ekan, do'stlar. Xullas, bu mashinamizda расход yo'q. Ustangiz tekshirtirib olaversa. Misol родной deyapti. Barter avtokredit bor. Ozroq yetarli qarash olib. Avi sistema, akkumulyator toza qo'yilgan, bersi. Klapan ishlangan ekan, do'stlar. 4-поколение metallari bor. Mana, спортивный variant. Barter avtokredit bor. 2018 ishlab chiqargan. Telefonlar 90 dan 420 00 35 raqamga telefon etsa, qiziqqanlar. Шумка. Orqalarini ko'rsataman. Qanday? Kim shunday mashina olaman deb yurgan bo'lsa, 2018, avtomat коробка. Shu jo'rang'izni berib qo'yasizlar, mana. Ichki sovg'ar. Zo'r qaralgan ekan, чехол lar ham qo'yilgan, qimmat чехол dan. Xodima deb, mana. Шумка. Yo'ldan ma'lum. Buning bahosini 123 ming aytib turibdi. 123 dan qaytiladi, kelishadi, do'stlar. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Xudo xohlasa. Yine metan gazlari bor. 2018 ishlab chiqargan. Puli 123 million. Qaytiladi, kelishadi, qatib qolgan baho emas. Barter avtokredit, ozroq yetarli qarashib ham turadi, naqd pul bo'lsa. Xohlasang kredit chiqarib beradi, bemalol aloqa chiqarasiz. Yana telefonga telefon etasizlar, aytgan telefonga egasini kelishtirib olaverasizlar. Telefonla aytdik, kim kanalda yangi bo'lsa, obuna bo'lasizlar. Bir laykni bosib turib, shuni jo'rlan olajak jo'rangizga yuborib qo'yinglar, bo'lgan. Xohlasa 12 ming bo'latirmiz. Mana mashina. Абсолютно родной, tekshirib. Ha. Farga kelsak, farlarni qaraytirib, hozir shunday moda ekan, shuni moda deb chiroyli qilib qo'ygan ekan. Buyog'ini ham shuytib qo'ygan ekan, do'stlar. Mana ko'rinish mashina. Bo'lsa aloqa chiqarasizlar.